Parlament yuqori palatasi kengashining majlisi bo'lib o'tdi. Unda O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senatining 24-yalpi majlisini joriy yil 30-noyabr kuni Toshkent shahrida chaqirish to'g'risida qaror qabul qilindi. Aytilishicha, yalpi majlisda dastavval mamlakatimiz tarixida ilk bor qabul qilingan 2020-yil uchun O'zbekiston Respublikasining davlat byudjeti to'g'risidagi qonun muhokama qilinadi. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi to'g'risidagi, volontyorlik faoliyati to'g'risidagi, kasaba uyushmalari to'g'risidagi hamda boshqa qator qonunlar ham ko'rib chiqiladi. Yalpi majlis kun tartibi doirasida faol investitsiyalar va ijtimoiy rivojlanish yili davlat dasturining 2019-yil 3-choragidagi ijrosi yuzasidan Vazirlar Mahkamasining hisoboti eshitish ham rejalashtirilgan. Bundan tashqari, tadbirkorlik subyektlarini tugatish tartibi takomillashtirilishi, bola huquqlarining kafolatlari yanada kuchaytirilishi munosabati bilan ayrim qonun hujjatlariga kiritiladigan o'zgartirish va qo'shimchalar ham muhokama qilinadi. Senat a'zolari 1993-yil 22-yanvardagi fuqarolik, oilaviy va jinoyat ishlari bo'yicha huquqiy yordam hamda huquqiy munosabatlar to'g'risidagi konvensiyaga doir bayonnoma yuzasidan o'z munosabatlarini bildiradilar. Shuningdek, kun tartibidan Samarqand shahri va Samarqand tumani chegaralarini o'zgartirish mavzusi ham o'rin olgan. Vazirlar Mahkamasiga davlat bojxona xizmati organlari tomonidan qonun hujjatlarining ijro etilishi holati, arzon uy-joy qurilishi, gaz, elektr ta'minoti bilan bog'liq parlament so'rovlari yuborish masalalari ham e'tibor markazida bo'ladi. Kengash majlisida qo'mitalarning ushbu masalalarni o'rganish, xulosalar tayyorlash borasida olib borayotgan ishlari tahlil qilindi. Oliy Majlis Senat qo'mitalari va devonining 24-yalpi majlisga tayyorgarlik ko'rish hamda uni o'tkazishga doir ishlarni muvofiqlashtirish maqsadida ishchi guruhi tuzildi. Maqsuda Sultonova, Jamol Mahmudov, O'zbekiston 24 telekanali uchun.